bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulillahi va ba'du aziz darsimiz ishtirokchilari avvalgi darsimizda solatil marid bemor kishining namoz o'qish tartibini o'qib boshlab qo'ygan edik shuni qolgan qismini ikkinchi yarmini ham inshaalloh bugun sizlar bilan o'qib nihoyalab qo'yamiz bismillahi rohmanir rohim mana quduriy rahmatulloh alay aytyaptilarki sog'lom odam namozini bir qismini tik turib o'qidi so'ng mana shu o'qib turgan edi unga kasallik yetib qoldi kasal bo'lib qoldi boshi aylanib ketdi qorni og'rib qoldi yoki oyoqlarida bir kor hol bo'ldi xullas qiyomdan ojiz qoldi yoti ana shu boshlab qo'ygan namozini o'tirgan holatida nihoyalab qo'yadi yarkau va yasjudu agar qodir bo'lsa bu odam ruku va sajda qilaveradi agar ruku sajda qila olmasa imo ishora qiladi illam yaqdir alal agar mana shu tik namozini bir qismini tik turib o'qigan odam namozini yarmiga kelganda yoki bir qismini o'qiganidan keyin u kasal bo'lib qolib u odam o'tirishga ham holi bo'lmasa quvvati bo'lmasa bu odam mustaqiyan chalqancha yotgan holatida namozini o'qib qo'yadi agar u o'tirishga qodir bo'lmasa chunki mana shu tartibda o'qish ya'ni tik turib namozni boshlab oxirida o'tirib yoki chalqancha yotgan holatda namozni imo ishora bilan tugatib qo'yish bu namozning qolgan qismini ya'ni adno tarafini a'lo tarafi ustiga qurish hisoblanadi ya'ni namozning quvvatli jihatini ustiga zaif jihati avvalgi qismi quvvatli jihat hisoblanadi chunki unda niyat qilinadi qiblaga qaraladi namozni hamma shartlarini ado etib qiblaga qarab allohu akbar deb namoz boshlandi va qiyomda ham turdi bu taraf a'lo tarafi ya'ni quvvatli tarafi adna tarafi esa namozning qolgan hali kasallik yetib qolganidan keyingi qismi mana bu keyingi qismini quvvatli tarafganing ustiga barpo qilgan hisoblanadi shunda ushbu holat fasorakal iqtidoi shunda buning hukmi xuddi iqtidoning hukmiga o'xshab qoladi iqtidoning hukmi qanday desa uh, zaif kishi o'zidan ko'ra quvvatli bo'lgan holda holatda quvvatli bo'lgan kishining ga iqtido qilsa namozi joiz bo'ladi masalan o'tirgan kishi tik turib o'qiyotgan odamga iqtido qilsa joiz bo'ladi o'tirib o'qiyotgan kishiga imo ishora bilan o'qiyotgan kishi iqtido qilsa joiz bo'lavoradi nega imomning holi muqtadiyning holatidan ko'ra quvvatli bo'lganligi uchun xuddi shu masalada ham yuqorida bahs qilayotgan masalamizda ham kishi namozni boshlanishini sog'lom holatida hamma arkonlarni o'z joyida bajarib turib keyin kasallik yetib qolganidan keyin o'tirib yoki chalqancha yotib ado etib qolsa demak namozini qolgan qismini namozning avvalgi qismidagi sog'lom quvvatli qismining ustiga barpo qilganligi uchun ham namozi joiz bo'ladi demoqdalar uhammad quduriy rahmatulloh alayh aytadilar bir kishi kasalligi sababli o'tirib o'qiyotgundi so'ng namoz o'qiyotgan jarayonida ana shu kasalligidan forig' bo'lib namozni ichida tuzalib ketdi nima qiladi desa banalat u namozini qoim holat ya'ni o'rnidan turib sog'lom odam qanday namoz o'qisa ana shu tartibda nihoyalab qo'yadi abu hanifa va abu yusufga ko'ra imom muhammad esa aytadilarki namozni qaytadan o'qiydi deganlar kasal odam imom ishora bilan o'qiyotgandi namoz jarayonida tuzalib qoldi endi kelgan joytini o'rnidan turib sog'lom odam kabi namozini o'qib tugatib qo'yadi abu hanifa abu yusufga ko'ra imom muhammad namozdan chiqadi qaytadan niyat qilib u boshlaydi boshqattidan o'qiydi deganlar yastaqbilu ala fil iqtidoi taqaddama bayanuhu birhonda marg'iloniy aytadilarki imom muhammad boshqattadan o'qiydi deyishganlariga sabab ala binoala iqtido imomlarning faqihlarning o'rtalarida iqtido borasida ixtiloflariga ko'ra asosan ya'ni mana bu masalani mana shu o'z o'rtalaridagi ixtilofga asosan mana shu yechimni berganlar muhammad rahi ya'ni qanaqa masala desa hanafiy faqihlarni o'rtasida o'tirib o'qiydigan odamga tik turib o'qiydigan odam iqtido qila oladimi qila olmaydimi desa abu hanifa rahmatullohu alayga ko'ra iqtido qila oladi imom muhammadga esa ko'ra iqtido qila olmaydi shuning uchun mana shu qoidalardan kelib chiqib imom muhammad boshqacha o'qiydi degan abu hanifa esa uni uh, nihoyalab qo'yadi deganlar qola endi bir kishi namozini bir qismini imo ishora bilan chalqancha yotgan holatda o'qiyotgandi so'ng u odam turib haqiqatda ruku va ha sajda qila oladigan holatga qodir bo'lib qolsa desa uh, har uchchala faqiqa ko'ra bu odam namozni qaytadan yangitdan o'qiydi deganlaroroki chunki har bir faqihga ko'ra ruku qila oladigan kishining imo ishora qila oladigan kishiga iqtido qilishligi joiz emas edi shunday ekan namozning bino qilish ya'ni qolgan qismini ham to'ldirib qo'yishlik ana shu imo ishora qiluvchiga ergashib joiz bo'lmaydi dedilar bular hammasi o'sha furuq qoidalaridan kelib chiqib aytiladi qola va vamanitataha quduriy rahmatullohi alay aytadilarki bir kishi nafl namozni shu tik turgan holatda shuru qilsa boshlasa summa aya so'ng darmonsizlanib holsizlanib qolsada bir kishi uh, nafl namozni tik turib namozni o'qidi so'ng holsizlanib uh, darmoni qorib qolganda uh, hassagami devorgami suyanib qolsa yoki yerga o'tirib olsa namozni o'qish jarayonida zarari yo'qdir ushbu hukm abu hanifaga ko'radir ya'ni zarari yo'q degani namozini shu tarzda davom ettiraveradi da, tugatib qo'yadi degan chunki mana bu holat holsizlanib qolishlik bu mukallaf tarafdan yuzaga kelgan uzr holatidir deganlar qola va inkaal itikauuk quduriy rahmatulloh alayh jumlani davomida aytyaptilarki agar namozxondagi mana shu suyanish devorgami hassagami biror narsaga suyanib o'qish uzursiz bo'ladigan bo'lsa u makruh bo'ladi deganlarannahu de atun filadab chunki suyanib turib ibodat qilish bu odob borasida bu isyon qilishdir deganlar ya'ni odobga rioya qilish qilmaslikdir ibodatning muhim mag'zi bu huzurdir hushudir suyanib turgan odamda hushu huzur unchalik kuzatilmaydi asosiysi hushu butun tana bilan parvardigori olamni huzurida turganday egilib turish hisoblanadi agar kishi mana shunday bir narsaga suyanib ibodat qiladigan bo'lsa bu odobga rioya qilmaslik hisoblanadi bir rivoyatda abu hanifaga ko'ra tatav nafl namozni o'qiyotgan kishi bir narsaga suyanib namoz o'qisa makruh bo'lmaydi degan rivoyat bor nega desa abu hanifa rahmatulloha alayiga ko'ra uzrsiz ham sog'lom odam nafl namozni o'tirib o'qisa joiz bo'laverar edi shunday bo'lgandan keyin o'tirib o'qish joiz bo'lgandan keyin bir narsaga suyanib o'qish ham joiz bo'laveradi deydilar va imom abu yusuf va muhammad rahima ko'ra garchi o'qiyotgan namozi makruh tatavvu nafl namoz bo'lsa ham suyanib ibodat qilish bu makruhdir chunki bu ikki imomning qoidalariga ko'ra garchi namoz nafl ibodat bo'lsa ham o'tirgan holatda uzrsiz o'tirgan holatda ado etish joiz emas edi shunday ekan suyanib ado etish ham joiz bo'lmaydi ana nafl namozini o'qiyotgan odam uzursiz o'tirib olsa barcha faqihlarga ko'ra makruhdir va tajuzu solatu indahu abu hanifaga ko'ra namozi joiz bo'laveradi vala tajuzu indahuma abu yusuf va muhammad rahimaullohga ko'ra joiz bo'lmaydi marra fi bo'lmaydibai navafil ushbu masalaning tafsiloti navofil nafl namozlar to'g'risidagi bobda aytib o'tilgan demoqchilar quduriy <gıdırıyan> rahmatullohu alayh aytadilarki bir kishi kemada turgan kemada turganida uzursiz o'tirgan holatida namoz o'qisa abu hanifa rahmatulloh alayhiga ko'ra joiz bo'laveradi vala afzalu lekin o'rnidan turib tik turgan holatda namoz o'qishi afzalroqdir deganlar abu hanifani ushbu qarashlari bu istehson hisoblanadi qiyosga ko'ra esa joiz bo'lmaydi imom abu yusuf va muhammad rahimaullohlar u odamga safinada kemada o'tirib namoz o'qishi joiz bo'lmaydi faqat u kishi uzrli bo'lsagina yoki tik turish o'qishga imkoniyat bo'lmasagina ana shunda uzr bo'ladi va bunda joiz deganlarchunki kemada tik turib namoz o'qish imkoni bo'lgan narsa maqdurun alayhi degani unga qudrati yetgan narsa hisoblanadi fala yutraku illa li illatin ana maqdur alayhi bo'lgan asl holatlar faqatgina biror illat biror sababligina tark qilinadi agar unda sabab bo'lmasa aslni bajarish asl matlab hisoblanadi valu ana abu hanifaning istihsonga ko'ra joiz bo'lishligi kemani ichida g'olib taraf jihat ya'ni ko'pincha kishining boshi aylanib ketadi kemada tik turgan odamni bu mana shu ko'p holatda ko'pincha bo'ladigan narsa kalmuta haqiqiy haqiqatda amalga oshadigan bo'lgan narsa ya'ni aksar holatda ro'y beradigan narsani haqiqatda ro'y beradi deb e'tiborga olinadi bizni shariatimizda bu kishi ham aytyaptiki kemada odam tik tursa boshi aylanib ketadi ko'pincha deyaptilar ko'pincha boshi aylanib ketyaptimi demak haqiqatda ham aylanib ketgan hisoblanadii annal qiyoma afzalu biroq shuning uchun deyaptilar bu odam o'tirib o'qisa namozi joiz bo'laveradi uzr bo'lmasa ham deyaptilar biroq tik turib o'qish afzal abadu an shubhatil chunki tik turib o'qiganda odam faqihlar o'rtasidagi ixtiloflarni shubhasidan yiroqda bo'ladi dedilar afzalu in amkanahu kemadan chiqib qirg'oqlikka o'tib qirg'oqda namozni o'qishni imkoni bo'lsa chiqib o'qigani afzal liannahu askanu chunki chiqib tik turib namoz o'qisa ana shu holati qalbiga yana ham sukunat xotirjamlik beruvchi sanaladi faqihlar o'rtasidagi ixtilof bu daryoni bo'yiga dengizni bo'yiga bog'lab qo'yilmagan kemalar haqidagi edi ya'ni suvda yurib turgan kemalar haqidaammo qirg'oqqa bog'lab qo'yilgan kema bo'lsa u xuddi o'sha dengizni yoki anhorni qirg'og'i kabidir ya'ni qirg'oqni hukmi nima bo'lsa kemaning ham hukmi shunday bo'ladi demak qirogda tik turib o'qish kerakmi kemani ichida ham tik turib o'qish kerak mana shu rivoyat eng quvvatli rivoyatdir qola vamansalaainavduh quduriy rahmatulloh alayh aytadilarki bir kishi hushdan ketib qolsa beshta namoz yoki undan kamroq muddat hushidan ketib qolsa qado o'sha' o'qiy olmay qolgan namozlarni خزاصاً أخ وإن كان أكثر من ذلك لم يقضي، أجر بشماهلاً كبراق والجن ألت مهليت مهل نماز، ماقدارده بيخش بالبقلة وخزاصاً أخ ميد، وهذا استحسان من شو حكم استحسان در. والقياس الا قضاء عليه إذا استوعب الإغماء وقت صلاة كامل لتحقق العجز فأشبه الجنونة. qiyosga ko'ra bu odam ya'ni besh mahal yoki undan kam miqdorda hushsiz bo'lib muddat ichida hushsiz bo'lib yotgan odam istehsonga ko'ra hanafiy mazhabiga ko'ra qazosini o'qir edi ammo qiyosni qo'llab quvvatlovchilar xususan shofiy mazhabi, mazhabi fuqaholari unga qazo bo'lmaydi agarki uni xushsiz holati bir mahal to'liq namoz muddatini na qamrab olgan bo'lsa nega desa bir mahal to'liq namozni avvalidan to oxirgi vaqtigacha xushsiz bo'lgan odamda taklifga nisbatan ya'ni talabga nisbatan shoriy namoz o'qigin degan edi de, ana shu namozni ado etishga mukallaf tarafidan ojizlik yuzaga kelib qoldi mana shu s mana shunga ko'ra nima qilmaydi namozini qazo qilmaydi de, degan edilar de, buni qiyos ekan asl nima ya'ni aslidan nimani qiyos qilinyapti faashbahal jununa ana jununning hukmiga o'xshab qolgan bir odam bir namoz vaqti to'liq jinni bo'lib qolsa unga taklif majnun odamga taklif bo'lmaganligi uchun bu odam keyin hushia kelganda ham sog'ayib ketsa ham namozini qazo qilmas edi ana shunga ig'mo holatini ham qiyos qilib namozni qazo qilmaydi deyaptilar vajhul istihson ammo istehsonning vajihi shuki ya'ni dalili izohi shuki annal muddata shukio agar kishini hushsiz bo'lib yotgan muddati cho'zilib ketib qolsa ana namozning qazolari ham ko'payib ketadi fayataharraj al mukallaf ada shunda mukallaf kishi o'sha namozlarni favoit bo'lgan qazo bo'lib qolgan namozlarni ado qazosini o'qishda mashaqqatga tushib qoladi qiynalib qoladi shuning uchun u qazosini agar u besh mahaldan o'tib olti mahal bo'lib qoladigan bo'lsa haddi takrorga kirib qoladigan bo'lsa namozini qazo qilmaydi ammo u haddi takrordan kam bo'lsa uh, hushsiz holati uh, qisqa bo'ladigan bo'lsa unda uh, u besh mahaldan oz bo'lgan namozlarni qazosini o'qishda mukallafga ham mashaqqat tug'ilmaydi deyaptilar ho'p bu yerda jumlada kasura so'zi bilan qasura ma'nolari ketdi kasir deganda nimani tushunamiz desa ko'p miqdorda degani namozni qoldirish deganda u bir kechayu kunduzdan ziyoda muddatda ig'mo bo'lib oqishsiz bo'lib turgan holatini kasir holati uzoq muddat deb aytiladi chunki bir kecha kunduzdan ortiq uzoq ko'proq muddat hushsiz bo'lib yurish haddi takror chegarasiga kelib qoladi shunda u kasir hukmiga kiradi deylik bugun soat sakkizda hushdan ketgan bo'lsa ertaga ertalab soat sakkizdan keyin hushiga kelsa sakkizdan keyingi miqdor haddi takror takror chegarasiga kirib u ko'p bo'lib qoladi kal ig'moiy jinnilik esa xushsizlik kabidir deydilar kada zakarahu abu sulaymon rahimaulloh abu sulaymon hanafiy faqihlardan muhammad ibn shayboniyning shogirdlaridan buyuk faqih bu kishi mana shunday aytgan ekan ya'ni junun ig'mo kabidir ammo uyqu esa uh, ig'mo kabi emasanna imtidada ndirun chunki uyquning uzoq muddat cho'zilib ketishi juda ham kamdan kam holatda kuzatiladigan narsa ya'ni kishi kamdan kam holatda bir kechayu kunduzdan ortiqroq ya'ni ikki kun uch kunlab uxlab qolishi juda kam kuzatiladigan narsa fayul haqu bil haqqu shuning uchun u qanchalik imtidoti uzayib ketgan bo'lmasin uyquni baribir ham nodir bo'lgani uchun an nadiru yul haqu bil adam degan yana bir boshqa fihiy qoidalar bor nodir holatlarda yuz beradigan narsalar yo'q hukmiga qo'shiladi degan yoki annadiru kal adami degan qoida ham bor adam kabidir ya'ni yo'q kabidir al g'olibu kal mutahaqqiqiy va nadiru kal adami degan qoida muhamana ziyoda bo'lib ketishi bir kechayu kunduzdan ko'proq vaqt bo'lib qolishligi nima bilan e'tibor oladi muhammad rahimaullohga ko'ra namozning vaqtlari bilan e'tiborga olinadi bir kishi peshin mahalda hushidan ketib qolgan bo'lsa u ertasiga peshin mahalidan keyin asr mahalida o'ziga kelsa u haddi takrorni ichiga kirgan bo'ladi yatahaqqaqu bihi ana bu kishi aytyaptiki nima mom muhammad takror deganda nimani aytiladi desa ana shu vaqtlarni yana takror chegarasiga qaytib kelishligi e'tiborga olinadi deyaptilar ana shu vaqtida toki u imom muhammad aytadiki oltinchi mahalning ham vaqti chiqib ketmagunicha u takror to'liq amalga oshgan hisoblanmaydi toki oltinchi namozni ham vaqti chiqib ketsa ana unda takror yuzaga keldi va undan namoz soqit bo'ladi deb imom muhammad aytganlar va indahuma min indahua minhayi ammo ziyoda degan narsa imom muhammad abu abu hanifa va abu yusuflarga ko'ra soatlar bilan e'tiborga olinadi ya'ni soatlarni e'tiborga olinadi ana shu soat deganda de, namozning vaqtlari emas ana shu maqt muddatni o'zi o'sha soatning o'zi e'tiborga olinadi soat to'qqizda hushidan ketgan bo'lsa demak u to'qqiz yarimda hushidan kelsa ana yarim soatlik ziyoda vaqt hisoblanadi ya'ni soatlar bilan ular namozning vaqtiga e'tiborga olmaganlar endi masalani mana bu imom muhammad bilan abu hanifa abu yusuf o'rtalaridagi mazkur masaladagi ixtilofning samarasi shu masalada namoyon bo'ladi bir odam bomdod namozidan keyin choshgoh mahalda ya'ni quyosh chiqqandan keyin hushidan ketib qoldi bu odam bir kechayu kunduz to'liq hushsiz yotib ertasiga zavolga yaqin ya'ni peshin namoziga yaqin hushiga kelib qolsa imom abu hanifa abu yusuf aytyaptiki buerda ziyoda bo'lgan haddi takror kirib bo'lgan u hushidan ketgan vaqtdan yana bir marta bir muddat vaqt o'tib qoldi bir soatlar o'tib qoldi shuning uchun uniki kasir bo'ldi ziyoda bo'ldi mana bu odam endi o'tkazib yuborgan besh mahal namozini qazosini o'qimaydi degan chunki unga mashaqqat tushib qoladi qazosini o'qishda imom muhammad esa bu ziyodalikni namozlarni vaqti bilan hisobga qildi ya'ni bu choshgoh vaqtida hushidan ketib qolgan odam ertasiga peshin namozini vaqtida o'ziga kelsa ham bu odam besh mahal namozni qazosini o'qiydi nega chunki u hali haddi takrorga kirmadi ya'ni besh mahal namozni qoldirdi lekin u peshin namozini hal hali vaqti chiqib ketmadi u vaqtni chiqib ketib haddi takror takrorlik chegarasiga kirib qoldi deyishlik uchun peshin namozini ham vaqti chiqib ketishligini e, muhammad e'tiborga olganlar ya'ni u kishi haddi takror masalasida namozlarni vaqtini e'tiborga olgan soatlarni emas shuning uchun imom muhammadga ko'ra bu odam namozni qazosini o'qiydi masala ixtilofning nimasi faqirlar o'rtasidagi ixtilof mana bu masalani shu nuqtasida namoyon bo'ladi ammo hazrati abu hanifa abu yusuf rahimaulloh aytgan masala esa ya'ni vaqtlarni soatlar bilan e'tiborga bi olish esa hazrati ali va ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan ekan va bularni qarashlari fiqda ham fiqhga ham eng yaqin qarash deb e'tiborga olingan va fatvo ham shunga bo'lgan azizlar shu bilan bizni salotil marid bobi ya'ni bemor kishining namozi haqidagi nam darsimiz nihoyaladi allohu alamu bis savob debdilar alloh subhan va taolo eng to'g'risini biluvchi zotdir deb ushbu bobimizni ham nihoyalaymiz sizlar bilan inshaalloh kelgusi darsda Uh, sajdai tilovat bobida ko'rishguncha xayrlashib uh, qolamiz salomat bo'lasizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu